Malibu XL, mana bunaqa rangi bor. Satin grey. Bundan tashqari oppog'i bor. Bu, bilsanglar agar, белый жемчуг emas, oppoq. Bundan tashqari mana bunaqa необычный rangi bor. Hamma mashinalarimiz bor наличие da. Captivalarimiz ham bor. Undan tashqari Onix hamma pozitsiyasi bor va Trekkeri hamma pozitsiyasi bor. Рассрочка larimiz hali ham mavjud. Bitta pasport evaziga 12 ta viloyatga hech qanaqa penyalarsiz, shtraflarsiz рассрочка ni qilib beryapmiz. Trekker LS, LTZ pozitsiyalari bizada bor va Onixi LTZ pozitsiyalari ham hammasi bor, mavjud sotuvda. Kelaveringlar, pasportlarni tashlanglar, tekshirib beramiz. Sizlarni nominglarga рассрочка rasmiylashtirsa bo'ladimi, yo'qligini сразу aytamiz. Shu yerda o'zida ishinglarni hal qilib beramiz. Tez tez kelinglar, hammanglarni avtokarda kutib qolaman.